Hududlar bo'ylab safarimiz davom etmoqda. Biz hozir Namangan shahrida joylashgan Doktor A klinikasidamiz va ushbu videomizda sizga ushbu klinika qanaqa faoliyat olib boryapti, qaysi tibbiy xususiylar bo'yicha xizmat ko'rsatadi, qanday xizmatlarning o'z jihatlari bor, bemorlar xavfsizligi qanaqa ta'minlangan, bular bo'yicha batafsil ma'lumot beramiz. Ketdik. Klinikamizda endoskopiya, kolonoskopiya, RHPG, umumiy biopsiyalar, qalqonsimon bez biopsiyalari, a'zolardagi onkologiyalarga diagnostika qo'yish kerak bo'lgandagi biopsiyalar hammasi umumiy og'riqsizlantirish va lokalniy og'riqsizlantirish bilan amalga oshiriladi. Men Hakimov Abdulatif, stomatolog implantologman. Doktor A klinikasida ish faoliyatimni boshladim. 2D, 3D rentgen orqali to'liq tashxis qo'ygandan keyin bemorlarni davolash amaliyotini boshlaymiz. 3D rentgen uchun 10 minut vaqt ketadi, to'liq tashxis qo'yish uchun. 2D rentgen uchun 1-2 daqiqa vaqt ketadi. Zamonaviy stomatologiyada rentgendagi radiatsiya juda ham past bo'ladi. 3D rentgenni har 6 oyda qilish tavsiya qilinadi. 2D rentgenni radiatsiyasi juda ham past bo'lgani uchun buni zarari juda ham kam. Har bir kasalga, har bir bemorga individual yondashib, umumiy ko'p mutaxassislar bilan konsulium orqali yondashishimiz bor. Buning natijasida 6 oy, 1 yil, hatto juda ko'plab yil tashxislanmay yurgan bemorlarga ham tashxis qo'yishga erishdik. Bu yerda asosan laparoskopiya yo'li bilan qorin bo'shlig'idagi organlarni 98%ni laparoskopik yo'l bilan amalga oshiramiz. Travmatologlar tomonidan bo'lsa asosan endoskopik yo'l bilan mana menisklar shikastlanganda tizza bo'g'imidagi menisklar shikastlangan paytda menisk ektomiyalari endoskopik yo'l bilan amalga oshiriladi. Neyroxirurgiya tomonidan disk churalarini hozirgi kunda 99%ni laparoskopik yo'l bilan amalga oshirilyapti. Buning natijasida bemorlarning hayotga tiklanishi, ish qobiliyatining tiklanishi tez davom etadi. Ikkinchidan, kasalxonada yotadigan muddati ham qisqa muddatda bo'ladi, sarf qilinadigan dori-darmonlar ham kam bo'ladi. O'rtacha 350 dan oshiq bemorlari qabul qilyapti. Hozirgi kunda umumiy 140 dan oshiq tibbiyot xodimlari, 35 nafar oliy toifali chet el tajribalaridan o'tgan tibbiyot, ya'ni doktorlarimiz ishlashadi. Bu doktorlarimiz har yil davomida navbatma-navbat hozirgi kunda Turkiya davlatida malaka oshirib kelishyapti.